Jinsiy olatni qalinlashtirish va selektiv denervatsiya endi Buxoroda. An'anamizni davom ettirgan holatda oyning har oxirgi haftasida Buxoroga tashrif buyuramiz. Bugungi klinikamiz Buxoro shahrining 6-mikrorayonida joylashgan Endo Medical markazi hisoblanadi. Bu yerga tashrifdan maqsad bemorlar, erta bo'shanish bilan aziyat chekib kelayotgan bemorlar va olatining kichkinaligidan shikoyat qilib kelayotgan bemorlarimizga taalluqli bo'ladi. Endilikda bu kasallikdan batamom, butkul qutulish uchun Toshkentga borish yoki bo'lmasam boshqa davlatlarga chiqib kelish shart emas. Qabulga yozilib qo'ysangizlar, har oyning oxirgi haftasida ushbu klinikada man qabullar o'tkazaman va bu amaliyotlarni amalga oshiramiz. O'ylaymanki, bu sizlar uchun manfaatli bo'ladi va bu kasallikdan bir umrga batamom qutulasiz.